Ha. Tog'ajon, qo'lingizga suv qo'yaymi? Tog'ajon. Yotaver. Ol. Sayfijon, borib yuvib ham qo'y. Sen o'layotgan payting ham подъёбка urib o'lasan. Зато подъёбщик man, nima deysan? San sag'irsan, tog'asani asrab olgan, nima deysan? Haqorat qilma, Sayfi, hozir borku. Bir uraman, aytib qo'y, qon tushkasan. Nima ur? Ur, ur, ur qani? Ur, o'zing aytma, tushundingmi? Тварь! Agar yana bir marta meni haqorat qilsang, buni basharangda malla qilib qo'yaman, tushundingmi? E, qizlar basharangga tupuraydi, odamlar qarayapti. Katinang ham qarayotgani yo'q. Tushundingmi? Surat. Men вон barbaga borganman. Kerak desa, Ol mana buni. Sanlar o'zi gapga tushunmaykaninglar gapga. Gapga gapga tushunmaykaninglar sanlar. Yo'q, tog'ajon o'zi haqorat qildi-da, men urmoqchi emasdim. O'lay agar, tog'ajon. Ey, tol ketmanni. Tog'ajon, siz bilasiz, man hech qachon hech kimga ana nima qilmayman. Andishan otini qo'rqoq qo'yma. Basharangni buzaman, давай ol ketmanni deyman man senga. Tez tez bu. Обед gacha bo'lsin mana bu yer. Hamma joylar tortilgan bo'lsin, tushundingmi? Tog'ajon, bodring yeylikmi, pomidor yeylikmi?